Qaysilar? Uka, bol boshqa joqda o'ynagin sen. Qayoqda o'ynagin sen? Dumingni kesib ol. Voy, mana qarang, Ey, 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 kon, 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 kon. Короче, bu yerda g'ilt мошенник bolalar kelgan. Qayerda bo'lsang ham baribir mana shu keladi. Bunaqa qilish- Manga degan odam bo'ldi. So'kmaslik kerak edi deydi. Shunaqasidan. Короче, do'stlar, bitta narsani aytaman. Sen гандон yo'qot. Короче, Balki turib mana. Ey, ikkalama. Короче, men bu yerda ozgina kuchayganman. Mana ozgina emas, men 3 olmozman bo'lgan. Pushtimi? Bu yerda daraxt, mana blok sindirsa tekst paydo bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Aytgancha bu yerga kirgizilgan sizlarga men full temirman. A? Ha. Masalan, to'ppa to'ppa temir asli ham yo'q. Qanday bu narsa? Sakra, sakra. Yo'q ekan. Bu yoqdan tushadi. Full aslaha oldik, do'stlar. Просто temir aslaham bor edi. U ham bor bo'lyapti, qolib qoldi. Mana hozir kiyib turamiz. Temir aslaham balki sizlarga qo'ygan men qarayapti. Do'stlar, boya gaplarni e'tibor bermaysizlar, ishonmanglar, chunki hali gapirgan yo'q. Короче, do'stlar, men sizlardan buni ikkinchi qismini kutmoqchi bo'lsanglar, sizlardan atigi 10 ta like yig'ib bersanglar, bu videoning ikkinchi qismi chiqadi, do'stlar. Abdushi lekin chiqish ehtimoli Day boshqa o'ynagan. Mehmonlar kelgan uyga endi. Ammam va bolalari просто kelmadi. Mana to'pol boshqa edi. Короче, do'stlar, shunga men kiyimga baho berasizlar, hozir yechib ko'rsatib beraman. Qizil orqasida qilib qo'yib tashlayman. Tak, buni mehnatini qadrlagan hisobda like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ana to'p yana kelyapti. So'kinsam olmayapti. Просто так, endi mehmon hurmati bor. Bilaman meni. Просто так so'kinsa hurmati. Ha. Abaylandir bolam beradi. Voy, videoga olyapsan payt bo'ladi shu narsa. Olinchalar hozir mashinalarni qo'yaman. Menimcha buni ikkinchi emas, birinchi qismi hali ham chiqqani yo'q. Birinchi qismi chiqadi, xudo xohlasa. Bu videoni. Bu narsa chiqadi, olmasam chiqadi. Eshitdim. Barcha xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Ana yana tachkam kelib ketdim. Tachkamni beray.